ey odamlar sizlarni va sizdan oldingilarni yaratgan robbingizga ibodat qiling shoyatki taqvodor bo'lsangiz u sizlarga yerni to'shak osmonni bino qilgan va osmondan suv tushirib u bilan sizlarga mevalarni rizq qilib chiqargan zotdir bilib turib allohga boshqalarini tenglashtirmang va agar bandamizga nozil qilgan narsamizdan shubhada bo'lsangiz unga o'xshash bir sura keltiring va agar rostgo'ylar bo'lsangiz allohdan o'zga guvohlaringizni chaqiring bas agar qila olmasanglar hech qachon qila olmaysizlar ham yoqilg'isi odamlar va tosh bo'lgan kofirlar uchun tayyorlangan do'zaxdan qo'rqinglar iymon keltirgan va solih amallar qilganlarga ular uchun ostlaridan anhorlar oqib turgan jannatlar borligining xushxabarini ber har gal ularning mevasidan rizqlantirilganlarida bundan avval ham rizqlantirilgan edik derlar ularga o'xshash uh, qilib berilgandir ularga u uh, yerda pokiza juftlar bor va ular uh, u uh, yerda abadiy qolurlar